bo'pti. Ha, bo'pti, yaxshi yetvaling. Qizlar, mana bizani asosiy taomimizga keldi. Qaringlar, qanaqadir. Bu nima edi? Bu dum dish. Bolalar, qizlar, bizani safarimizga qaridi. Xayrlashamiz endi. Xush bo'pti. Bo'pti. Ana meda probkani qopqog'i taqib. Hozir men qarindoshlarim oldilariga ketaman. Shuning uchun ularga sovg'a olgani Arab Fashion Shop'ga keldim. Agar sizlar hozir so'rashingiz mumkin, qayerda bu deb, Tinchlik metrosi sразу aytib o'tdi. Tinchlik metrosi degan, Guncha kinoteatri ko'chasi degan. Shu. Endi esa ichkariga kirib, zo'r-zo'r italyanskiy romonlar bor dedi. O'shaning uchun ularni sovg'a qilmoqchiman ularga italyanskiy romonlarni. Qani ketdik. Qizlar, bu buni ro'molli hammasi italyanskiy Versace brendga tegishli o'zi. Mana 1969 Italiya, mana mana bu yozilgan Versace 1969 o'sha italyanskiy brend bu qizlar. Bu bunilarni lekin juda ham hamma maqtayapti. Material lekin haqiqatan o'shab ko'rganda vabshe gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu endi ko'plar, masalan, men tomonli kiysam, ko'plar tomonsiz kiyar ekan. Shuning uchun bu narsa juda ham qulay. Mani o'zimni qarindoshlarim ko'plari shunaqa o'rashadi. Shuning uchun sizlarga uchrashuvga bugun bor, uchrashimiz kerak va ularga shu 1969 italyanskiy bonelardan, sharflaridan, romonlaridan xarid qilgani keldim. Juda ham lekin haqiqatan zo'r brend ekan. O'zi mana shu Versace ni o'zining printlariga Turkiyada qilinadi lekin Versace ga ham qilishadi, ya'ni o'z Versace niki bu. Bu 1969 degan yana bitta ularning Versace ni brendi. Mana mana bunaqa chiroyli attenklarni qilishar ekan. Hozir mana shunaqalardan ko'pgina qilib olmoqchiman. Narxlari вообще zo'r-da, qizlar, buni качествосы lekin настоящий шёлк. Juda ham ko'plar шёлк ekan deb olishadi-da, lekin haqiqiy шёлк bo'lmaydi-da, qizlar. Bularda esa 100% ishonsanglar bo'ladi. Masalan, men ham sizlarga bekordan-bekor 100% deb aytmayman. Sizlarni aldagim kelmaydi. No, bularni ushlasanglar haqiqatan haqiqiy shok. Ikkiga bunda ro'mol o'raganingizda ahamiyat qilgan bo'lsanglar, bu ko'pincha men o'raganda men quloqingizni shum bo'ladi. Bu ro'mollar umuman shum qilmaydi. Bu ro'mollar hattoki mana o'zingizlar ko'rgansizlar, mani xolalarim ko'pincha o'rab yurishadi. Mana ularga va oyjon, opajonga sovg'aga keldim bularni olishga. Onajonimga ham yuboraman. Onajonim ayniqsa mana shu bonelarni xolavotdilar. Shunda tezlik bilan kiyib ketishga. Bularni o'zi agar sizlar menga o'xshab xarid qilmoqchi bo'lsangizlar, unda shu butikka kelasizlar va hozir shu butikdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Lekin qizlar, agar men bilaman, mana auditoriyam katta, kimda-kim bular bilan optim ishlamoqchi bo'lsangizlar, men sizlarga telefon raqamlarini qoldirib qo'yaman. Bemalol ularga murojaat qilsangizlar bo'ladi. Ularni o'sha Turkiyada ofisligi bor, o'sha telefon raqamiga murojaat qilsangizlar, ularga chiqasizlar, ular bilan hamkorlik qilib, birga ishlashingizlar mumkin. Hali ko'rasizlar, azgina shu uzoq bilan 3-4 oy ichida bu juda ham tanilib ketadi, chunki качествосы o'zini o'zi gapiryapti-da. Shuning uchun men hozir uyalmasdan buni uydagilarimga sovg'a qilgani keldim. I inshaalloh ular ham juda ham qattiq xursand bo'lishadi. Mana qizlar, qaranglar, qanaqa asal turibdi. Bu mana ularni bonusi haqiqatan вообще zo'r ekan, lekin shunaqangina yumshoq ekan-da, havo ham aylanib turadi. Imdo qilib sharf tashab qo'ysanglar ham o'zini sharfidan chiroyli qilib mundoq qilib o'rab ancha chiroyli turar ekan. Как раз розовый ko'ylagimga mos bo'ldi. Agar sizlar menga o'xshab, oyjoningizlarni, onalaringizni, qarindosh urug'ingizlarni sarpolarga ham olsanglar bo'ladi, chunki juda ham korobkalari chiroyli, ularni xosligi o'sha korobkani ham ko'rsatib o'tdi. Mana bunaqa chiroyli korobkalarga solib berishadi. O'zingizlarga, o'zingizlar sarpaga qo'ysanglar ham bo'ladi, yoki onajonlar qizingizlarga sarpaga qo'ysanglar, rossa ham chiroyli turadi. Bogatiy, dobrotniy bo'lib kelgan. Boyi qizini olamiz shekilli deyishadi qarindoshlari. Agar sizlar menga o'xshab, o'zingizlarga yoki onajoningizlarga, oyjoningizlarga xarid qilmoqchi bo'lsanglar, unda yana bir marta eslatib o'taman. Arab Fashion Shop butikiga kelasizlar, Tinchlik metrosida joylashgan. Bulardan mana men raqamini ham qoldirib qo'yaman. Bulardan bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi, chunki shunaqa asl ranglari bor ekan. Agar sizlar optim olmoqchi bo'lsanglar, men sizlarga mana bitta nomerini qoldiraman. Etga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Juda ham hamma narsani
emasligi tushuntir berishadi. Muomlaligi juda ham yaxshi. Bemalol ular bilan kelishib, gaplashib olsangiz bo'ladi. Telefon raqam bog'lanish uchun optimga mana bu yerda qoldiriladi. Agar menga o'xshab betga kelib donalab olmoqchi bo'lsangiz 1969 italyanskiy brend ro'mollaridan, unda esa mana bu raqamga murojaat qilasizlar va Arab Fashion Shop do'koniga kelib xarid qilishingiz mumkin. Endi esa men tezdagina tanlab kirishim kerak. Qizlar uchun meni kutishyapti. 1:30 ga keling deshtida. 1:30 kecham kelmanglar. Vaqtli ham kelmanglar. Chunki ovqatni faqat 1:30 ga suzamiz deshtida. Shuning uchun hozir tez olib ketishim kerak. No, adasi bonusdan ko'proq ozgina olinglar. Xo'p, menga juda ham yoqdi-da. Opamga ham, oyjonga ham olsak yaxshi ekan. Bo'ldi. Bugun men maza qilaman. Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Charchamay yashiribsizlarmi? Hozir men videoga oldim deya katta anaqa kamerasi etga qarab qolgan ekan. Xullas endi boshqatdan gapiramiz. Hozir biz ketyapmiz bolalar bilan tog'amni, kichkina tog'amni uylariga mehmonga. Kichkina tog'amni ham ikkita qizlari bor, o'zi 4 ta farzandli. Ikkita qizlari bor. Endi ular har 15 kunda uyga kelishadi-ku, o'shanda meni ham chaqirishdi. Hozir endi maza qilib ularni uyga boramiz. Bir vlogimda ko'rsatgandim, mana mana ishda yashagandik, mana shu turardik deb. Shunaqa qilib, xudo xolasi, endi kichkina tog'am bilan ketyapmiz. Sizlarning ham kuningiz barakali, faizli o'tsin. Sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Bizani video vlog kuzatishi davom etinglar. Mana hozir biz tog'am uylariga keldik. Mana bolalar, hozir xudo xolasi kirib kelamiz. Eshingizni o'ylatdingizmi? Hozir ochishadi. Azgina sabr qilib turing. Kiring. Assalomu alaykum. Yusuf. Vay bu, kudalarda çakırma aslanım benim ha. Başı için olup koymuşlar ki. Nasıl bir gün iyi? Şimdi o brogi. Vay indi. Hozir joylashtirib oldik. Yo, gapirin, joylashtirib oldik. Bular meni keneyimli bo'ladilar. Katta tog'ammi, ayollari meni keneyim bo'ladilar sizlar keyin. Uyimizning usti bor edi-da, o'sha qizim shu. Yo'q. Shu yaxshi qilibsiz, birat ular sizda ko'rishamiz deb. Siz chiroyli qilib qo'yibsizlar-ku. Mashallah. Yoqimli ishtaha bizga. Nasib ekini salom deb qo'yasizmi? Hamma ko'radi sizni. Hamma ko'radi. Assalomu alaykum. Juma ayollar bilan hammalar tabrik beraman. Uylarga fayz va baraka. Tinchlik, xotirjamlik, olib kelsin Alloh ham. Shunaqa xursandchiligimiz shunaqa bar davom etsin Alloh ham. Nimasi? Qancha xizmat qiladigan odammi? Qo'rqib keldilar. O'z qo'llaringiz bilan qilib keldim. Ha, inshaalloh. Qo'rqmaysizmi qarab, tandirga
Hozir shirin suyuq ovqat kirdi. Mamam somsani Naima opa o'zlari tandirda yopgan ekanlar. Naima opa ertalab turib. Yesin işte har kuni bitta ham chiqmaydigan inson o'zi bilaman. Erga aytdilarki, hech qachon bunaqa ishlar qilmaydilar, hamma narsa har doim ularda tayyor bo'lgan. Bundan necha bo'lsa qabul qilamiz, chunki bitta hammasini o'zlari qilganlar. Ana opa siz yaxshilab qo'yamiz, auditoriyaga. Ana siz qilmagan joylaringizni kesib tashlaymiz, unaqa aytilgan joylar. Qo'lingiz yib ko'rgan qo'lingiz bormi? Hammasini qilganman deya olmayman. Asgicha qo'lim bor. Qo'yganman bular idishni. Mayli, tuzini idishga sol. Siz qo'lingiz bormi? Ha, menda ya. Bitmaydi. Albatta. Mana rahmat, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Va ana kichkina xolam ham kirib keldilar. Mana ro'molimda. Mana mamini men olib keldim, qizlar. Safiyadan. Anaqa vishnyovi, yo'q, vishnyovi emas bu. Fruktovi ekan. Bunisi anaqasi ekan. Olsun ney? Uzun. Ay, unutam. Ne mafı? Yapırın. Uzun. Uzun Yusuf yüddeydi ya. Uzun slogan, slogan ney? Slogan, slogan ney? Apa, çoğu da takoy krasını, çoğu ты делал? Я кушу, да? Uzun yap, şu ney? Sikret ne yapla bu at? Я как помидор. Да. Futbol o'ynaganda Yusuf nerviga tepdi. Pas dedi anaqa. A, jim turdi deb. Urib kenchanda urib. Ha, shunaqa degan. Sen unga prezident topasan. Magazin to'g'ramiz. Bo'ldi qizlar, bizani safarimizga qaridi. Xayrlashamiz endi. Ha, mana. Ha, mana shu hozir razvorot qilsa kerak. Bo'pti, Man, bo'pti, tutmasin. Mana zahra kene. Bo'pti. Olcha qizim, sog' bo'ling, salom deb uyingizga so'rab qo'ying. Xudo xohlasa yaxshi ko'rishaylik. Mana. Sog' bo'ling. Qizlar, hozir men qarindoshlar bilan uchrashganim ketyapman. Komila opam taklif qilgan. Sizlar manzilimga ham yetib keldi. Mana shu yerda ofisimizda. Va mamni rusi yaxshi ko'raman. Yaxshi ham shuni qilishibdi. Rusi shu ishni yaxshi ko'raman. Inshaalloh endi maza qilib o'tiramiz. Mana bizani asosiy taomimizga keldi. Qaranglar qanaqa zo'r. Bu nima edi? Bu dum dishdi lekin. Bilvillab pishgan dum ekan. Endi mazza qilib yeymiz. Inshaalloh. Qovurdoqqa ham o'xshaydi pishirilishi. Yaxshi ko'rishimni bilib qolardi. Bo'ldi, Ziyoda opam ham ketyaptilar. Ularni uylarida mehmondorchilik bor ekan. Rahmat Ziyoda opa kelganingiz uchun. Ha, hali yana uchrashamiz, Xudo xolasa. Bo'pti, xo'p, yaxshi yetib oling, ehtiyot bo'ling.
Ziyade bilesin. Bıttı. Ha bıttı yaşı etmeli. Bu oldu. Bittiğimiz an kuzatı vardı ki ikincisimize kalış ettiler. Ne yapıp bu oldu? Uyat buladı. Buldu. Buldu. Uyat buladı. Malum azak götürümüz. Hazır şimdi bize şirinli yirken bize. Ne kadar çıralı kofi edişler. Bu kofi mi ya çay mı? Kofi. Küçük yine yine edişler de kofi ile içeceğimiz. O da halesi. Hani şirinli ile falan. Ayacan yaşlı oturmuşsun. Şikayetleri. Da da biziriz yaşkıramız Kazakistan şikayetleri. Dört kişi var. Kazakistan. Oradan yürü bu bilgen darı büyükken. Bu hafta ne yapıyor yaşı yeti var. Bu hafta ne yapıyorum ki yeti var. Bu hafta. Bu hafta. Ano mede probkanı kapağını takıp kemeriz mi buradan? Başka kim takıp? Evdeki kuğuları takıp gelin. Kıskırtıdan kızlar, mana hozir uyga ham kirib keldim. Shunaqa qattiq xursand bo'ldim. Shunaqa chiroyli hurmat qilib kutib olganligi uchun, ilon tonchaligi sog' bo'lsin. Juda ham qattiq xursand bo'ldim. Keyin uyga kelib o'sraz, endi hozir o'y qizlarga videoga olishim kerak. Endi mana ro'molim sal kattaroq-ku. O'shanga shib qilib tez kiyib oladigan ro'mol yaxshi ham shundan 10 xilini oldim qizlar. Ishoninglar, vobshe mazza qilasizlar boru. Shunaqa mazza ekan, kichkinagina, vobshe zo'r ro'mol ekan lekin mana qizlar ele mana 1969 вообще zo'r hijob ro'mol ekan. Maza qilib endi uyda o'rab yuraman. Kстати, uje men onamga maqtandim. Onajon, sizga olib qo'ydim deb. Patigul onajonga olib qo'ydim. Maza qilib Shvetsiyada maza qilib o'rab yurishadi. Mana o'zim ham jonim kirib o'rab oldim. Так что 100% sizga rostdan mana ad dushi maslahat qilaman. Juda ham ko'p menga oxirgi paytlar o'zi savol kelyapti. Ayşe, siz o'z uyda o'tirasizmi? Qaynanangizning xizmatini qilasizmi? Yo'q, bu yo'q. Qanaqa kelinsiz? Keling, bittasi yozib yuboribdi. Keling, qaynanangiz bilan savol-javob qiling-da, savollarni biz beramiz-da, javobni qaynanangiz bersinlar qani, ularning fikrlarini eshitgimiz kelyapti deb. İnşallah qilamiz. Qaynana oyjonimga kattakon rahmat. Shunchalik meni tushunayotganlari uchun. Ular juda ham tushunadigan ayollar-da. O'ylaymanki, xudo xolasa endi men ham hozir harakat qilaman. Men ham lekin ozgina baribir ming yaxshi oyjonim bo'lsa-da ham, baribir ularni oldilarida bo'lishim kerak, xizmatlarini qilishim kerak oldilarida o'tirib. Mana endi sekin-sekin har bitta qarindoshlarimizni yo'qlab oldik. Endi esa xudoga shukr bo'ldi. Undan buyog'iga ko'proq endi uyda bo'laman. Endi bar qarindosh urug'chilik oldilariga ham borib yo'qlab kelishim kerak edi-da. Unaqa ham qilsa bo'lmaydi. Shu uchun mana hozir endi ko'proq uyda bo'laman. Oyjon bilan xudo xolasi videolar olasizlar. Bizani YouTube kanalimizni ko'rayotganingiz uchun kattakon rahmat. Like va podpiska qilish esingizdan chiqarmanglar. Bugungi video vlogim tugadi. Mana hamma qarindosh, yaqinlarim bilan mana ko'rdinglar, yaqindan mana yana ham yaqindan tanishni boshladinglar. Bundan ham albatta juda ham xursandman. Inshaalloh har doim meni ham hayotimda faqat yaxshi kunlar bo'lsin iloyim. Allohim xayrlisini bersin. Men ham sizlarga har doim xursand bo'lib qizlar, mana shunaqa yangiligim bor qizlar, bunaqa yaxshi narsa bo'ldi degan videolarni olish doim Alloh nasib qilsin menga iloyim. Sizlarni qattiq hurmat qilaman. Boringlarga shukr. Shu sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'rishim yana bir eslatmoqchi edim. Bugungi video vlog tugadi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman va keyingi video vlogda ko'rishguncha xayr. Allohga omonat bo'linglar. Sizlarni qattiq hurmat qilaman.